boshlangan turnirimizni ochiq deb e'lon qilaman. Sirdaryo suv ta'minoti. Qanaqa просто товарищ судья? Soat 1da boshlanadi o'yinlar. Soat 13:00 da Usuv ta'minot Samarqand. Boshimiz sport, bu erkaklar bo'lsin, ayollar bo'lsin, umuman sportda tonusda turish uchun mana shunday oldimizga mana hozir biz futboldan boshladik, bundan keyin voleybol, basketbol, undan keyin shaxmat, shashka va boshqa sport turlari bo'yicha ketma-ketlikda ob-havoga qarab ayrim joylarda ochiq maydonlarda, boshqa ob-havoning o'zgarishiga qarab yopiq sport zallarida ham har xil turnirlar o'tkazib boramiz. Viloyatlar o'rtasida sportning futbol turi bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tdi. Juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tdi. Usuv ta'minot aksariyat jamiyati raisimiz kubogi bo'lib o'tdi. Unda biz faxrli o'rinlarni egalladik. Avvalambor bu turnirni tashkillashtirgan Usuv ta'minot raisimizga aytgan minnatdorchilik bildiramiz. Undan oldin ham o'zimiz tashkilotimizda musobaqa bo'lib turardi. Bunisi lekin intellektiga zo'r bo'ldi. Boshqaruv rais kubogi bundan da ajoyib zo'r o'yinlar bo'ldi.